Taksichilarning turlari. Olg'ir taksichi. Yo'q. Shofur qolmadi. Yo'q. Bo'p kimdan? Yo'q. Kalashdanmi? Yo'q. Tadirchepandan? Xayrabotchanmi? Shanbek shuroqdanmi? Kumush kimdan? Rometandan? Yo'q. Olot qarakul? Yo'q. Qarabizdan? New Yorkmi? Yo'q. Los Angelesmi? Yo'q. Sidneymi? Avstraliyaning poytaxti bo'ku. Qiynayammi? Yo'q. Qiyra qay. O qiyra qiyra bera qilmang. Men taksichiman. O birinchi kunim. Bu taksi. Bir kishi olamiz ketamiz. Ishdivon, 3 kishi. Ishdivon. Tajribali taksi. Bera. Mana emagur. Aka, to'ylik saloniz nima qilasiz buncha odam olib, a? To'ylik salon. Kartoshka emas ki, bizga sizni qisib etolsan, kartoshka san mana 10 mingdan olganmasan, juram o'g'lib 8 dongdan dam o'tirsan. Pochta olamiz kecha, ketamiz. Indama qana, indama, dam o'tir. Bera ketadi bu, bera uni. Oligarx taksi. Aka, assalomu alaykum. Kanechka, aka, kanechka. 3000 so'm beraman. Dur omad Nexia.